Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, aziz erkatoy, jajji, mehribon bolajonlarim. Bugun sizlar bilan faoliyatimizda yo'l harakati qoidalari haqida oz bo'lsa ham ma'lumotlarga ega bo'lib olamiz va bilimlarimizni mustahkamlab olamiz. Bolajonlar, sizlar bilan hozir yo'l, ko'cha, chorraha nima ekanligini, undan qanday foydalanish kerakligi haqida bilib olamiz. Bolajonlar, bu yo'l deyiladi. Bu yo'l biz bog'chamizga borib keladigan yo'limizni harakatlanib yo'l deyiladi bolajonlar. Bolalar, ko'cha deb ikki chetiga turli binolar qurilgan, avtomobillar va boshqa transport vositalari harakat qilishi uchun mo'ljallangan joyga aytiladi. Bunday ko'chalar juda ko'p. Bu ko'chalarni adashtirib yubormaslik uchun ularning har qaysisiga nom berilgan. Ko'chalardagi harakat xavfsizligini ta'minlash uchun maxsus qoidalarga rioya qilish zarur. Transport haydovchilari va piyodalar bu qoidalarga amal qilishlari kerak. Chorraha. Bolajonlar, bu chorraha deyiladi. Chorraha transport vositalari eng ko'p qatnaydigan yo'l. Shuning uchun chorrahalar eng xavfli joy hisoblanib, u yerda piyodalarni tartibga soluvchi nazorat qilish uchun u yerda politsiya xodimlari turishadi. Piyodalar yo'laklari o'tayotganda juda ham zirak bo'lish kerak bolajonlar. Chorrahaning transport va piyodalar qatnaydigan harakati yo'llari maxsus belgilar bilan chizilgan. Piyodalar yo'lning chetidan transport harakatiga qarama-qarshi yo'nalishga yurishlari, shunda ular ro'parasidan kelayotgan mashinalarni doim kuzatib turishlari kerak va qoidalarga rioya qilishlari kerak. Bolajonlar, sizlar yo'l belgilarini juda ko'p ko'rgansiz, to'g'rimi? Bog'chamizga kelishda, shaharlarga borishda bilasizlar, bu belgilarni ko'rgansizlar. Lekin shu belgilar aynan nimani bildirishini bilasizmi? Ha, bolajonlar, sizlar bu haqida tushunchaga egasizlar. Va yana takrorlab olamiz bolajonlar. Masalan, bog'chamizga kelishda bolalar rasmi qo'yilgan belgi bor bo'lsa, bu nima deyiladi bolajonlar? Bu yerda maktab borligini va bog'chalarimiz borligini bildiradi bolajonlar. Ayrim belgilar bilan esa endi hozir tanishib olamiz bolajonlar. Bu belgini ko'rganda xotiringiz bo'lsin jam, bolalarga oq yo'l tilab to'xtar mashinalar ham. Tibbiy yordam ko'rsatish belgisi turgan bo'lsa, ko'rsatilar shunday belgi bir joyda tibbiy yordam yo'lda korhol bo'lib qolsa, murojaat qilingsiz ham. Piyodalar o'tish joyi belgisi, yo'lni kesib o'tishning ham qoidasi bor biling. Bu belgini ko'rdingiz, qadam tashlang, dadil bo'ling. Yer osti piyodalar o'tish joyi belgisi. Sizga aytsam, bu belgi piyodalar o'tish joyi hammaga ham kerak. Eng xavfsiz va eng ma'qul yo'l. Bu yerda ost yo'liga yer usti piyodalar o'tish joyi belgilangan. Bolajonlar, chorrahaning asosiy boshqaruvchisi bu svetofordir. Svetofor yo'q joyda militsiya xodimlari nazorat qilib turadi bolajonlar. Svetoforning ranglarini sizlar juda ham bilasizlar, to'g'rimi? Unda hozir siz bilan to'rt qator she'rimizni takrorlab olamiz. Qizil yonsa, kuting, bu xavfli. Sariq yonsa, tayyor turing. Yashil yonsa, yo'l ochiq. Qo'rqmay, dadil, olg'a yuring. Ko'cha bo'ylab yursang agar, atrofingga solgin nazar, chiroqlardan olgin saboq, yo'l ko'rsatar uch xil chiroq. Sen unga boq, sen bunga boq, yo'l ko'rsatar uch xil chiroq. Sariq chiroq hushyor etar, o'tma yo'ldan shikast yetar. Haydovchini to'xtab tur der,
Qizil chiroq xitob etar. Sen unga boq, sen bunga boq, yo'l ko'rsatar uch xil chiroq. Yashil chiroq porlagan kez, yo'lni kezib o't, o'tdi bol tez. Ko'chalar soz obod ravon, yo'lni bilgin yurur osmon. Sen unga boq, sen bunga boq, yo'l ko'rsatar uch xil chiroq. Sen unga boq, sen bunga boq, oq yo'l tirar yashil chiroq. Bolajonlar, oz bo'lsa ham yo'l harakat qoidalari va undan qanday foydalanish haqida bilimlaringizni mustahkamlab oldingiz deb o'ylayman bolajonlar. Yo'l qoidasini bilgan hamda unga amal qiluvchi yo'lovchi va piyodalar haydovchilarning yo'llari bexatar bo'ladi bolajonlar. Shunday ekan, yo'l qoidasi umr foydasi ekanligini unutmasligimiz kerak. Yo'llarda harakatlanayotganda yo'l qoidalariga rioya qilishimiz kerak. Shuning bilan bolajonlar, bugungi faoliyatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlardan ham svetofor haqida aytilgan she'rni yod olishingizni va menga yuborishlaringizni so'rab qolaman bolajonlar. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Xayr, sog' salomat bo'ling.